Makam. Rombege. Hisob. Avalarni bersin. Mashhur polvonlarimizdan yosh polvonimiz Said Murod polvon bulong'or keldi. Marza esadan momin sheboglar zafar Amerika. Sog'ib qozaklarimizning krasavchigi bilan tashladi. Polvon jinoda ishlamaysizlar. Bir tuya, bir tona, bir qo'shqor, bir sarga 400 dollar solim berasizlar. 400 dollar. Ovozini bersam, qalsaylar! Zafar Amerika! Sog'ib qozakamizni krasavchigi bilan! Said Murod polvon bugungi to'yimiz qahramoni, turdi Murod. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Bahman Mirza esa, Momin Sheboglar Zohid Qozi, Safar Amerikaning krasavchigi bilan Said Murod polvon to'yimizning oxiriga tashladi. To'yimizning oxiriga qahramoni, oxiriga